Marhamat, xo'jayin. Asfaltga to'xtatmaysanmi, chang bo'ladi tufli. Yo'lni ko'rsat. To'g'ri yurasiz, xo'jayin. Doktor keldimi? Sherinda. E, ko'zlar ko'rmaydimi? Ko'zlari ko'radi, burunlari ozgina ko'tarilib qolgan. Ukam, shu burnim ko'tarilib qolgan. Ko'p odamlarni ko'ra olmayman, mensimayman, pisand ham qilmayman. Ko'p joyga burnimni tiqadigan bo'lib qolganman. Odamlar aytadi, sani burning ko'tarilib qolgan deydi. Shuni pastga tushirib operatsiya qilishning iloji bormi? Endi bu xarakterda. Ha, давай xarakterni operatsiya qilaylik unda. Yo, biz faqat burun operatsiyalarini qilamiz. Katta bo'lsa kichik, chiroyliroq qilamiz. Qiyshiq bo'lsa to'g'rilaymiz. Hozir скидка larimiz bor как раз. Man ko'p man скидка da скидка tasavvur qilyapsanmi? Ukam, pulingni oldi, qilib qo'y. Endi hammasi bizada pul bilan o'lchanmaydi. Hozir tekin operatsiyalarimiz bor aksiyada. Unda tekinga operatsiya qildiraman. Давай, qachon qilasan? Tekinga bo'lsa man jon-jonman. Bo'ldi. Gap yo'q ukajonim, просто класс. Zo'r operatsiya qilding. Faqat bitta iltimosim bor. Qanaqa aka? Shu tekinga operatsiya qildirganimni hech kimga aytmagin. Nimaga? Burunni tushirishga tushirdik. Obro'ni tushirmaylik, ukajonim. Bi, yana burningiz ko'tarilib ketyapti, xo'jayin. Ko'tarilyapti. Ko'tarilyapti-ku. O xarakterdan ekanda, bo'lmasa. Характерический vrachlar yo'qmi?